Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum va rahmatullohi va barakatuh. Hurmatli aziz obunachilar, musofirda yurtdoshlar, mana bugungi darvozamiz o'zimizning Bag'dod tumaniga o'rnatildi. Buning razmeri 3-10 ga, balandligi 3-10 bo'ldi. Bo'yiga ham, eniga ham bir xil razmerda bo'ldi. Xo'p, buni eshigini ichida qilmadik, atdelni qildik. Bir qanoti katta, bir qanoti kichkina. Kimgaki shunday bo'lsin degan akalarimizga tayyorlab beraveramiz inshaalloh. Ko'rishlaringiz mumkin. Tepalari ochiq bo'lsin deganlarga ochiq qilib beraveramiz. Materiallarni tanishtiradigan bo'lsak, stoykalari 8x8lik, profillari 6x4, listlari 1x2lik. Shtampovka listdan bo'lgan. Taglari oddiy profildan bo'ldi. Kvadrati shunda 500 ming so'mdan to'g'ri keldi. Shtampovkalik. Kimgaki shunday darvoza arzonroq bo'laveradi bizga degan akalarimizga tavsiya etamiz. Hozir orqa tomonlarini ko'rsatishga harakat qilamiz. Mana bular xudo xolasa zamok ishlari, sheriklarimiz inshaalloh chiroyli qilishib o'rnatishyapti. Zamoklar oddiygina million zamokdan, u ham oddiy, rasa oddiy emas. Original, unga ham garantiya beraveramiz xudo xolasa. Tog'a, ma'qulmi darvoza xudo xolasa? Darvoza ma'qulmi deyman? Ha, ma'qul. Ha, yashasin mana tog'alarimiz ham inshaalloh xursand bo'lishdi. Orqa tomondan ko'rsatishga harakat qilamiz. Ustaka qalayindi bu yo'q. Bunga shukr. Ana orqa tomonlarini ko'rishlaringiz mumkin. Mana tekkiz bo'ladi, to'xtasa. Mana zamok o'rnatish ishlari. Azizlar yoqqan bo'lsa like bo'lsa sizlar, kommentariyaga o'z fikrlaringizni qoldirishlaringizni so'raymiz. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yasizlar, yana umiddamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, Allohga omonat bo'linglar.